3 kunlik shiddatli mehmondorchilikdan so'ng navbat hayajonlar qurshovida qolgan Hilolaxonga ham yetib keldi. Qatnashchimizda bugungi kun qanday kechishi hammamiz uchun juda qiziq. Bugungi taomlarni qanday tortiq qiladi va qay usulda tayyorlaydi? Bu barchamiz uchun sir albatta. Ko'rsatuvni birgalikda kuzatamiz va bozorlik sari yo'l olamiz. Men ismim Hilola, yoshim 28 da. Toshkent viloyati, Yuqori Chirchiq tumanida istiqomat qilaman. Oilaliman, 2 nafar farzandim bor. Bugungi kunda kichkina tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. Kelajakda tadbirkorligimni yanada rivojlantirmoqchiman. Bundan tashqari, ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib, suvenirlar, to'qishlarni, antikvar narsalarni yasashga qiziqaman. Assalomu alaykum. Olo pazanda ko'rsatuvining 96-chi mavsumi 4-chi ishtirokchi bo'laman. Ismim Hilola. Bozorlik qilishga keldik. Bugun qizlarni ajoyib taomlar bilan mehmon qilaman. Qani ketdik bozorlik qilamiz. Birinchi bo'lib ko'katlarni olamiz. Piyozlarni pomidor bodringa boramiz. Yo'q, adashmayman. Endi bu yerda tuxumga go'shtga boramiz. Bitta yog' olay. Assalomu alaykum. Menga 1 kilo tovuq fili berib yuboring. Bittasi 1 kilo chiqadi. Uchtasi. Chiqadi, bering. Hoşçam bu pomadım ya. Tak, kıyma bir var. Bir asmısız. 40 milli kıyma. 40 milli lahm koş verin. Mamından bolat. Kaçı? 40 milli. Şimdi tuxum olamız. Mayonez olamız. Lahmdan 40 milli. Asam. Alo pazanda. Yaxshi. Yaqatlar. Rahmat. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Rahmat. Rahmat. Süpürdün. Opatın yemeşi bolar mı? Olur mu buldu mu? Aha, mayonez. Bitti maloku aldık. Ya qaymoq olishim kerak ekan. Bo'ldi shu bilan. Qaymoq qatdi-da. Qo'y nari o'da hamma. Hozir to'xtanglar, men buni olib. Qo'y, qani mashinasini olib qolamiz. Qaymoq. Biz bir kanal aldık, bir matrimonu birden atalım. Bitti, onu aldık. Bu oldu, hamma pazarlığımız su geldi. Kivi alış üstümüzden çıkarımız, kivi avalamız. Bana hamma masalliklarını aldık, yeni kızlarını kutu alışı ki tayyor geldik koraman. Qatirib kelaman. Uyda bozorlikni o'zim qilaman, lekin bugun shunaqa bo'lsa ham, ozgina hayajonlaganim uchun biroz qiynaldim, lekin uddaladim. Mana uyga ham kelvaldik. Endi taomlarni pishirishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib shirinligimi biskvitini tayyorlab olaman. Buning uchun bizga 7 ta tuxum kerak bo'ladi. Oqidan sarig'idan ajratib olamiz. Ana endi tuxum oqini ko'pirtirib, shakari oz-ozdan solishni boshlaymiz.
Endi ajratib olgan tuxum sarig'imizga ozgina yog', ozgina sut qo'shib ko'pirtirib olamiz. Massamizni tuxumni oqiga qo'shib olamiz. Va mikser qilishni davom etamiz. Endi massamizga ozgina qavatma solib, un bilan oz-ozdan aralashtiramiz. Tayyor bo'lgan massamizni avvaldan tayyorlab olgan listimizga qo'yib olamiz. Mana massamizni listga ham savoldik. Endi pechimizga 180 gradusda 20 daqiqaga qo'yamiz. Endi suv yegulimizni tayyorlashni boshlaymiz. Buning uchun bizga ikkita tuxum kerak bo'ladi. Mana tuxumni chaqib oldik. Endi vinchik yordamida ozgina ko'pirtirib olamiz. Ana endi massamizga ozgina sut solamiz. Keyin esa o'simlik yog'idan solamiz. Ko'rib turganingizdek, yarim stakan o'simlik yog' soldim. Endi ozgina tuz, tabga ko'ra tuz, bir chimdim qavatma solamiz. Ana endi esa oz-ozda un solib aralashtirishni davom etaman. Ko'rib turganingizdek, oz-ozdan un solib aralashtirishni davom etyapman. Massamiz tayyor, endi buni pishirishni boshlaymiz. Mana bilinchiklarimizni ham pishirib oldik. Boshidagilari o'xshamadi, mana qolganlari o'xshab chiqdi. Endi esa qiymasini tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga piyoz va 400 gram qiyma kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib piyozni maydalab to'r burchak shaklida to'g'rab olamiz. Mana sariyog'imizni tavaga solib olamiz. Ana endi qiymamizni solamiz.
Endi masalamizga tabga ko'ra ko'katlar sovib olamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Endi tabga ko'ra tuz va ziravorlarni sovib olamiz. Mana masallig'imizni qovurib oldik. Endi 15 minutga dimlab qo'yamiz. Birinchiki doim uyda tez-tez tayyorlab turaman, lekin bugun gaz ozgina pastlik qilgani uchun ozgina o'xshamadi, lekin u ham udaladi. Keyin esa ko'ynimdagidek chiqishi boshladi. Birinchigimizni qiymasini 15 minutga dimlab qo'ydik. Endi vaqtdan unumli foydalanish uchun shirinligimni kremini tayyorlab olaman. Buning uchun bizga tvorog kerak bo'ladi. Endi nima qo'shayapsiz? Ozgina suv sovardim da yumshatish uchun. Qanday suv? Shirin suv. Endi esa tvorogimizni mikser qilib olamiz. Endi dishimizga quyultirilgan sut sovib olamiz. Mana mikser qilib oldik, massamizga qaymoq solib olamiz. Endi massamizga shakar upasi solib olamiz. Oz-ozdan solib ko'pirtiramiz. Mana kremimiz tayyor bo'ldi. Endi biskvitimizni 2ga bo'lib. Mana biskvitimizni 2ga bo'lib oldik. Endi shirin suv bilan to'yintirib olamiz. Biskvitimizni shirin suv bilan to'yintirib oldik, endi kremimizni orasiga suramiz. Orasiga kremimizni surib oldik, endi kivilarni sop chiqamiz. Xohlasangiz, boshqa mevalardan ham foydalanishingiz mumkin. İkinci biskvitimizni üstüge koyup olamız. Yani üstüden kremimizi sürüşü devam edemiz. Mana biskvitimizge kremini sürüp aldık. Endi bunu ozgina muzlatkichga koyamız. Biz atıp kızlarımız gelgenden ki aldılarıge alıp kıramız. Yani birinci madde tayyorlab gördüm. Dessert da ozgina qiynaldim, kremim o'xshamadi, biskvitim ham ozgina ko'ynimdagidek chiqmadi, lekin uni ham amalladik. Salatimizni tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi bo'lib oldindan qaynatib olingan go'shimizni to'rtburchak qilib to'g'raymiz. Kattaroq to'rtburchak qilib to'g'raymiz. Thank you.
Ana endi pomidorimizni olib, ichidagi suvli qismini olib tashlab to'g'rab olamiz. Ana endi bodringlarni ham to'rbichi shaklida to'g'rab olamiz. Endi bodringni to'g'rashni boshlaymiz. Bodringlarni uchbichi shaklida to'g'rab olamiz. Ana endi bedana tuxumlarimizni 2ga bo'lib sovolamiz. Iceberg karamlarimizni qo'limizda to'g'rab olamiz. Qishlog'imizni ham to'rtburchi shaklda to'g'rab olamiz. Mana salatimiz tayyor. Endi qizlar kelgandan keyin mayonez solib oldilariga tortiq etamiz. Mayonez solib oldilariga tortiq etamiz. Hozircha muzlatgichga qo'yib qo'yaman. Salatni birinchi marta qildim. Tayyorlash jarayoni unaqa qiyin emas. To'g'rab-to'g'rab sab oladi. Qiyin emas salat jarayonida qiynalmadim. Va bu salatni sizlarga ham tayyorlab ko'rishni tavsiya qilgan bo'lardim. Ana endi asosiy tovimizni boshlaymiz. Buning uchun bizga tovuq filesi kerak bo'ladi. Tovuq filesini pare qilib kesib olamiz. Ana endi tovuq filelarimizni sanchiq yordamida yumshatib olamiz. Ana endi urib olgan tovuq filelarimizni tabga ko'ra ziravorlar surib marinovka qilib qo'yamiz. Tovuq filelarini marinovka qilib oldik. Endi buni unga belab yog'da qovurib olamiz. Qozonimizga yog' qo'yib, tovuq filelarini unga botirib qovurib olamiz. Qizarib olgan tovuq filelarimizni listga teramiz. Listga maxsus qog'oz solganman. Mana tovuq filelarimizni qizartirib qo'lib oldik. Endi nachinkasi solish uchun nachinkasini to'g'rab olamiz. Ko'katlarni to'g'rab olamiz. Tovuq filelarimiz yog'da qovurilyapti. Ungacha men bulg'on qalampirimni to'g'rab turibman. Vaqtdan unumli foydalanish uchun ko'kat va bulg'on qalampirlarini to'g'rab olaman. Va endi pomidorimizni to'g'rab olamiz. Mana endi chesnogimizni ham to'g'rab solamiz. Mana ichiga ozgina sirni ham solamiz. Nachinkamiz ichiga ozgina gachchisi ham solamiz.
va ziravorlardan tabga ko'ra solamiz. Qizartirib olgan tovuq filelarimizga tayyor massamizni solib, duxobka pechida 180 gradusda 20 daqiqada pishirib olamiz. Endi ustidan eriydigan pishlog'imizni solib olamiz. Men buni qirg'ichdan chiqarib olganman, qirg'ichdan chiqarib ustiga solamiz. Pechimizga 180 gradusga 20 daqiqaga qo'yib pishirib olamiz. Asosiy taomni birinchi marta tayyorlab ko'rdim. Avval tayyorlamaganimga ozgina qiynaldim. Mayda ishlari ko'p ekan, biroz qiynaldim. Lekin yaxshi chiqdi deb o'ylayman. Va nihoyat oshxonadagi ishlarimni tugatdim. Endi qizlarni kutib olish uchun tayyorgarlik qilaman. 2 soat davomida oshxonada kamera qarshisida taom tayyorlamaganim uchun rosa ham hayajonlandim. Hayajonligim kuchli bo'lgani uchun biroz qiynaldim. Assalomu alaykum, sevimli telekanalning qadri bola muxlislari. 96 mavsumning biz 4 kuniga ham yetib keldik va bizda final uchun bir kun qoldi. Qizlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Kayfiyatinglar? Alo. Hayajon? Yo'q, o'zi. Nega? Bir kun qoldi-ku. 4 ishtirokchi. Ertaga oxirgi ishtirokchini taomini yeymiz. Kim g'olib bo'ldi? Tez javob beramiz. Hammamiz. Iloji yo'q, sovg'am bitta. Robiyaxon? Unda men ekanman. Sizmi? Omadingizni bersin, men xursand bo'laman. Men yutdim degan qizlarni. Men hal qilib ko'rmadim endi. Yo'q, men endi hal qilib ko'rmaganingizni bilaman. Kelgan taomlaringizdan kelib chiqib turib aytinglar, kimni taomi ko'proq yoqdi? Hammaniki yaxshi. Yo'q, iloji yo'q. Menga ham mahliyoni qotyapti. Mahliyo. Menga nigina pamki yo'q. Xo'p, nigina? Mahliyoniki. Mahliyo. Obish? O'zimiki. Shu darajada ham o'zingizni yaxshi ko'rasizmi? Ayting menga. O'zim yaxshi ko'rmasam, hech kim yaxshi ko'rmayapti. Voy dod. Yaxshi odat lekin. Lekin shunaqa qizlar har doim tishlab uzib olib ketadi. Balkin rostdan siz yutgandirsiz. Balkim. Omadingizni bersin. Hammangizga omad. Boshlaymizmi? Keling, Hilolaxon. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar qizlar. Xush vaqt bo'ling. Va alaykum assalom. Xormang Hilolaxon. Salomat bo'ling. Charchamadingizmi? Yo, rahmat. Kayfiyatingiz? Kayfiyatim a'lo. Xo'p. Nimalarni qo'yladingiz? To'r xulofatni. Taomlarni necha soatda tayyorladik? Taomlari 2 soatda 19 daqiqada. 2 soatda 19 daqiqada. 1 minut qoldiribsiz deb uval qilib. 20. 2 soatda 20 daqiqada pishirdim. Xo'p. Bozorlik necha daqiqa ketdi? Bozorlik 10 daqiqa ketdi. Nechta sarfladik? 420 ming. 420 ming. Juda ham yaxshi. 4 ta taom tayyor. Bo'ldi. Gap ko'p aytirmaymiz. Hop choy. Ningina ham bugun sizga topshiraman. Oling go'zalim. Salat tayyorlang boshlaymiz. Boravering. Yaxshi kelibsizlar. Rahmat. Keling, Hilolaxon. Salat ham dasturxonimizga yetib keldi. Olinglar qizlar. Salat ko'rinishi juda ham ajoyib. Nomi? Salat nomi Izmir. Izmir. Nega endi İzmir? Nimaga asoslanib İzmir? İzmir salati hech eshitmagan ekanman. Xo'p, sizni qiynamayman. Qizlar, yeb ko'ringlar. Kida juda ham xushbo'y chiqdi. İkinci taomingiz tayyormi? Tayyor. Lola, hayajonlanmasmi? Ha, hayajonlanmasgina. Qiyin ekan kamera bilan ishlash. Xo'p, taomlarni yeb vijdonan baho berish osonroqmi yoki taom tayyorlashmi? Qaysi biri osonroq? Ikkala, ha, osonroqmi? Deylik, mehmonga keldingiz, mana baho berdingiz. Men uchun vijdonan ovoz berish osonroq bo'ldi. Vijdonan ovoz berish osonroq. Taom tayyorlash qiyin ekanmi? Endi qiynalmasdim-ku, bugun juda hayajonlandim, rosa qiynaldim-da. Qiynaldingiz, xo'p. Hayajonni bosing. Biz deyarli 5 kun davomida birgamiz, 4 kun davomida. Bemalol, voy, deyman-u, lekin bab kamera oldida hayajon bosadi. Bo'ldi, go'zalim, boravering, ikkinchi taomga ruxsat. Yoqimli ishtaha, yaxshi o'tiringlar. Rahmat, boravering, go'zalim. Qizlar, yoqimli ishtaha, olinglar. Menimcha, ta'mi shundaylar. Qalay bo'pti, go'zallik? Mazali bo'pti, menga yoqdi. Kamchilik? Kamchilik ko'rmadim. Oling, yoqimli ishtaha.
Bostonliqning go'zali go'sht qattiqroq menga. Go'sht qattiqroq. Oldin ko'rganmisan qasalat? Imini buni qasalat yemaganman. Shunga o'xshash nima ekansiz? Yo, lekin nima desam bo'ladi. Bemalol qo'rqmasdan fikringizni ochib o'tiring. Qo'rqmayman. Siz haq bo'lsangiz, men sizni hech nima deydi bir nohaq ayblamayman. Nohaq bo'lsangiz olishaman, lekin bilasiz. Yo, shu balki go'shtlarni noto'g'ri tanlagandirlar ovatganda. Balkim salatga shu go'sht shunaqa tayyorlanar. Ha, balki bo'lishi mumkin. Mumkin, to'g'rimi? Chunki oldin siz bu salatni yeb ko'rmagan. Yo'q. Xo'p, ta'mi? Ta'mi yaxshi. Go'shtni chaynaganingiz yutib bo'lmagan darajada qattiqmi? Chaynagandan keyin yutaverasiz, pal bu. Endi o'zi qattiqroq bo'ldi, shaxsan men sezmadim. Xo'p, qo'shiq kamchilik? Kamchiligi yo'q. Oling yoqim ishtaha. Yigina Men yangilik bo'ldi. Siz charchamadingizmi kecha? Yo'q. Hammasi joydami? Joyda. Shaxsan men baliq uchun shu yerda yana alohida minnatdorchilik bildiraman. Juda ham mazza qilib yedik. Rahmat kattakon. Ta'm qalay bo'pti. Men uchun yangilik bo'ldi. Tuzi ozgina pastdek, ili yo'qdek tushunmadim. I mayonezini ko'p savarganlami? Smetanalarini ko'p savarganlar deb o'ylayman. Bo'stonligi go'zali go'sht qattiqroq bo'lib qopti Maryam aka deyotdilar. Nohaqlik bo'lmasin. Nima deb o'ylaysiz, qattiqroqmi? Ozgina yeb ko'rdim rostisi. Ozgina pishirgan bo'lar edim. Yana. Xo'p. Olib ko'rgansiz, siz ham buni qasalar? Xuddi shundan emas. Masalliqlari sal boshqacha bo'lgandir, no yeb ko'rganman. Boshqa kamchilik? Topmadim. Oling yoqim ishtaha. Robiyaxon O'zim o'rgilay sizdan. Bu orada shuni aytib o'tishim kerak, jiyanlik bo'ldi, buni otini ham Robiya qo'ydik. Menga o'xshab yursinlar. Sizga o'xshab yursinlar. O'xshasin. Xo'p, qalay bo'pti? Salat yaxshi, zo'r. To'g'rashlari hamma narsadan chiroyli. Faqat buni boshqacharog'ini yegan edim, smetana aralashmaganini. Xo'p. Unda ham lekin go'sht sal yumshoqroq bo'lardi. Xo'p. Menga ham sal go'sht qattiqroq qildi. Keyin tuzi pastlik qildi. Xo'p, ko'rsatuvning qonun qoidasi bor. Tuzi past bo'lsa, olib kelib beramiz, solamiz, muammo hal. Buni qabul qilmayman, lekin go'sht hammanglar deyarli qattiq deyapsizlar. Shaxsan menga me'yorida keldi. Sizgacha? Menga ham me'yori keldi, lekin salatga go'sht juda ham yumshoq tushib ketishi kerak emas. To'pi to'g'ri to'g'ri. Maydalanib ketadi. To'g'ralishga chiroyli to'g'raladigan darajada pishirilish kerak. To'g'ri, to'pi to'g'ri aytasiz. Xo'p, deylik mayonezi ko'proq. Qabul qilaman. Kimga qanaqa pirchillab ketmagan? Shunda bahamani o'zini vkusi bordi, masalan, kimgadir qattiq, masalan, yaponskiy salatlar ham bor-ku. Ularda ham, ular ham masalan, go'shtli-ku. Ular lekin bunaqa qattiq bo'lmaydi. Ular ham o'sha kesilishga juda ham yumshab ketish kerak emas, deyman. Hozir yedim. Yumshab ketish kerak emas, lekin hozir misol uchun men yedim. Menga normalniydi. Bemalol tishlar. Sizga normalniy. Sizga yetdimi? Uyga borib, hamma har xil, hammani tishi har xil. Balkim retsept boshqachadir. Xo'p, qizlar, to'ppa to'g'ri aytasiz, Robiyaxon. Hammaning o'zining fikri bor, hammaning o'zini og'iz sezish ta'mi bor, lekin shaxsan menga go'sht me'yorida pishgan bundan ortig'i aytganingizda yumshab ketadi. Siz aytasizki, yaponskiy salat. Yaponskiy salatda bilmasangiz bilib oling, asosan soyadan foydalanadi. Bilaman, uni o'zim bilasiz. Go'shti bilsangiz agar go'sht bodring bilan bir shaklda tekis-tekis to'raladi. O'sha marinovkasi bilan, ziravorlar bilan u go'sht yumshaydi. Uni go'sht bilan sizlarning uyda qanaqa tayyorlanadi bilmayman, lekin bizani uyda tayyorlangan va kafeda yeb ko'rganlarimizdan kelib chiqqan holatda u asosan soyalar bilan yumshaydigan go'sht. Shuning uchun nohaqlik qilmaysiz. Go'sht qattiq deganini qabul qilmayman, mayli qabul qilishim mumkin, smetanasi ko'p, chunki menga ham ko'plik qildi. Kelishdik-a? Shunaqa gaplar. Azizlar, navbatni esa ikkinchi taomga beramiz. Salat yeb ko'rdim, o'zimga yoqdi. Salat mazasi yaxshi edi, ko'rinishlari, hamma narsasi chiroyli kirdi. Faqat ichiga solingan go'shti sal qattiqroq qildi. Yaxshi pishmaganmi? Sal ozgina turish kerak edi deb o'ylayman. Qattiqroq. Va boshqa salatlarda ham, boshqa shunaqa go'shtli salatlarni ham yeb ko'rganimda go'shti sal yumshoqroq bo'lardi. Shuning uchun. Salat haqida fikrim menga yoqdi. Mazalari yaxshi chiqibdi. Smetana solganlari bilinmagan. Kamchilik yo'q. Salatlariga smetanani ko'p qo'shganlar va tuzi past. Qolgan hammasi yaxshi. Salatlar yaxshi chiqqan, menga sal go'sht qattiqlik qildi. Keling xilola. Yaxshi turibsizlarmi? Rahmat. Aha, yumshoqqini bilinchik. Men juda ham yaxshi ko'raman. Olinglar qizlar. Xilolaxon, bu nimali bilinchik tayyorladingiz?
Kıymalı bilinç. Kıymalı bilinç. Oldun uydu tayyarlayıp durarsınız mı ozu? Tüz tüz tayyarlayıp durardım. Bugün hayocanda sal okşamadı. Niye? Sıkatan mı dizi? Yip kurduyuz mu ozuz? Ay ayın da ısıtın eti atın da sal. Ustunu? Gazımız sal pasli yıkıldı. Yani balant oluğu da kızdırıp pişirişim gereydi. Bilinç miyim ben de bilinç pişirişim. Balant oluğu buluş gereydi. O şey gibi gazımız oz günü pasli yıkıldı. Kızdırıp pişir olmadı. Köyünüzü de çıkmadı dostum. Köyünümde de çıkmadı. Hop, inovatik olamız gaz pasligini. Yani sizi bu ay bizemez. Kızla yokumlu işte ha. Sizge bu soru. Çünkü tamam. Ruhsat bozalım. Var uğrayın. Rahmat. Çay neyle verirsem aynı mı? Kulağla hamzaki çay verirken siz. Kızla alıyla yokumlu işte ha. Kuluyla bile beyim alalı. Uzuyla ki kulağı yıkılıp yürüyle. Malum şu tamamı küçün değil ha? Hı. Kale baktı. Yaşı baktı. Yumuşakın. Hemçilik? Hemçilik korganım yok. Hemmesi? Cahide. Hap, alın yakın işte. Yaşı. Hemçilik var mı gözalım? Yok. Anak? Has tuz desem tuz anak mıydı? Ne gibi ne bildin fikriz? Ben sar şurayım ama ben tuzu salpas. Paslayı kıldı. Hap, kagana? Biz uyudu kıymalı bilinç kıymımız. O'zini yeyishadi qaymoq bilan yoki tvorog bilan yeyiladi. Shu uchun balki shu uchun menga yog'liqdek tuyuldi. Balki yemaganim uchun qiymali. Ishonasmi menga quruq keldi desam? A, demak, mo'sht men yemaganim uchun. Qiymasini o'zini alohida deb ko'rdingizmi? Qiymasini o'zini bitta alohida deb ko'ring. Chunki qiymada bilinchini qotirib qo'yganlar deb o'ylayman. Mana ko'rasizmi? Menga shunaqa-da endi menga tak kajdi, bilmadim boshqalarga qaraqa mana. Ili menga shunaqasi tushib qolgandir qiymasini tegroq. Siz qiymasi yog'liqda, quruq deyapsizmi? Menga qiymasi quruq keldi. Menga mana yog'i bilan talinkamda ham turibdi. Nega unda aytmadingiz? Yo'q, yog'liq emas-da o'zi. Biz hozir lichka o'zi, yo'q, menga qaranglar. Hurmatli ishtirokchilar. Qiymani nimaga qovuriladi? Yoqqami? Endi bunda ham agar yog'liq desanglar, yog'liq demayapman, quruq keldi deyapsiz. Amanda narmani yog'i bor-ku deyapman. Bilinchigini qotirib qo'ydi. Chunki men uyda qiymali bilinch qilaman o'zi. Pitatsiya qilmagan. Men shunaqa deb o'yladim. Chunki qirsillagan joylari ham chiqdi-da. Qani bering tarelkasi menga. Yog'liroq bo'lib qolgan deysiz, a? Menga ham. Bo'lishi mumkin. Kelaman, bitta ko'ring, balki haqiqatdan ichgandek qiymani oxiri bo'lgandi. Bo'ldi, go'saliq. Men tushunibsiz, ol. Hop. Tuzi sizga pastliq qildi, bazgina yog'liroq. Hop, oling yoqilmishdi. Menga yoqdi, bilinchiklari tayyorlab turaman. Har doim hammasini o'qib turaman. Şu aytganlaridek gaz pasti dedilar. Menimcha bilinchikni pishiradiganda ozgina qiynalganda shekilli. Qirsillagan joylar bor edi. Nu, rosa katta kamchilikka kirmaydi deb o'ylayman. Tuzi ta'mi? Ta'mi yaxshi, tuzi yaxshi. Xo'p, oling yoqimishdi-ha. Robiyaxon? Menga yoqdi. Men o'zim ham bilinchik tayyorlab turaman. Kelin bo'lib o'rganib olganimdan beri ancha ko'p tayyorlayapman. O'zingizga o'xshabdimi, o'xshamabdimi? Gaz pas bo'lganib, sal bilinibdi. Bilinibdi. Endi bizda bilinchi ya'ni teshuv-teshuvlik qilib qilinadi-da. Chunki gaz pas bo'lgan hisobi. Shuning hisobiga bo'lgan. Keyin quruqroq bo'l, qanaqadir aniq qatlama sifatroq bo'lib qopdi. Men qabul qilaman, qizlar. Haq bo'lsanglar qabul qilaman. Anaqa emas-da. Masalan, pazandani o'zini aybi emas-da. Endi hozir kun sovuq. Bo'lishi mumkin gazimiz, albatta, vaziyatdasini tushunamiz. Lekin chiqsa bo'lar edi, masalan, pishirib qo'ygandan keyin ustiga nimadir yopib qo'ysa, pariga ham yumshardi, deb o'ylayman. Xo'p, qolgani, Robi? Yaxshi tuzlari menga yaxshi keldi. Unniqi menga yog'li bo'lmadi lekin. Olinglar qizlar, yoqimli ishtaha, sovumasin. Birinchi yeb ko'rmadim. Endi bahoni qizlardan eshitamiz. Issiq yegulik mazalari yaxshi edi. Gazim pastliganlar hisobini olganda, lekin o'zi yaxshi. Tuzlari, hamma narsasi yaxshi. Kamchiligi yo'q. Lekin bilinchik mehmondorchiligi tortiladigan taom emas deb o'ylayman. Lekin o'z mazalari yaxshi edi. Somsa, masalan, yoki boshqa har xil taom tortiladi-yu, baribir bilinchik bilmadim, lekin bilinchik bo'lmagan. Issiq yegulik menga yoqdi. Juda ham mazali bo'ldi. Mazalari yaxshi. Uyda ko'p tayyorlab turaman. Issiq yeguliklarga bilinchik berdilar. Bu taomga e'tirozim yo'q. Hammasi yaxshi. Issiq yeguliklarni chiroyli tortiq qildilar. Yonida smetanalari bilan bilinchiklari gaz pastligini hisobiga sal singib pishibdi. Qiymasi men uchun sal yog'liq, lekin mazasi yaxshi edi. Keling, xilola. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom yana bir bora. Olinglar qizlar. Qaynoqqin ekan.
Hilola, ko'rinishini hech ham eslamadim. Oldin bu taom bo'lganmidi, bo'lmaganmidi? Xo'p, taomi nomi? Tovuqli shubali taom. Tovuqli shubali taom. Shuba nima aloqa? A, endi ana shuba salat bo'ladi-ku, o'shani. O'shanga o'xshab tergani uchundir-da. Ya'ni taxlab chiqqansiz birin-ketin. Masalliqlarni aralashtirib tovuq filesini ustiga qo'ygandim-da. Tushundim. Ko'rganim shunaqa yozilgandi-da, tovuq. Oldin tayyorlab ko'rganmisiz? Yo'q, birinchi marta. Shirinlik tayyormi? Shirinlik tayyor. Bo'ldi go'zalim. Siz boring, shirinlikka tayyorgarlikni boshlang. Qizlar sovmasin, sizlarga yoqimli ishtaha olinglar. Xush kelibsizlar. Rahmat, xush vaqt bo'ling. Ichimizda tovuq yaxshi ko'radiganlar bor-da? Oling yoqimli ishtaha. Manamcha ta'miga tushundinglar. Qalay bo'pti? Yaxshi. Sal ozgina yana turish kerak menga. Salim şaşkırın da. Tovuk. Katıra. Menge katıra tuğur. Mamçu, ben bu mayıp kormayan mı? Uşa boladım, domidim. Menge sal katıra tuğur. Kesot kendim. Yani hal şu gibi yaparal. Dipturup şartta tuğur şunu belki şu da pişkiri kendim yedim. Albatta tuğur, ham katıla pişkiri mas, pişkiri. Ma kabul kılama fikriyiz. Ha başka kimçilik? Kimçilik. Tuğur az gine. Pişmiyor. Qattiqli tuyuldi menga. Boshqa men gapirmayman. Bo'ldi, tushundim. Oling yoqmishdi. Niginaxon, menga taomlari yoqdi. Ularning fikriga qo'shilaman, faqat urushmas, bunday keskanlarida ta'mi ichigacha o'taradi. O'shanda sal boshqacha pishgan bo'lardi balkim. Lekin taomlariga aniqam yo'q. Sizda ham o'sha go'sh divasiz qolgani? Yaxshi. Tuzi nimaga? Tuzi sal pastda men uchun. Sho'rroq yeyman. Lekin qolgani yaxshi. Xo'p, oling yoqimli ishtaha. Robiyaxon, go'zalim. Qalay bo'pti? To'ylarda tilak bildirgan chiqishadi-yu. Oxirgisi aytadi-yu, shularni fikrga qo'shilaman. Shularni fikrga qo'shilaman. Tushundim sizni. Xo'p. Olinglar yoqimli ishtaha, sovmasin. Yebomaydigan darajada qattiq emas qizlar. Sovib qolmasin, qop ketmasin, yashasin. Yana semiramiz navbatchirlikka. Asosiy taom mazalari yaxshi. Pishloqlarni ham yaxshi tanlaganlar. Tuzlari ham narsa yaxshi. Faqat tovuq go'shti yana ozgina qattiqroq, quruqroq bo'lib qo'ygan. Asosiy taom tovuqni o'zi yaxshi ko'raman. Qattiq bo'lib qopti. Ozgina yana yumshaganda undan mazali bo'lardi. Pishloqlari erigan yaxshi. Asosiy taomga tovuqlari, ustki qismlari yaxshi edi, faqat pastlarigacha suvlari o'tib, suvli bo'lmagan. Qolganlari yaxshi, ta'mi yoqdi. Ko'rgan bo'lardim. Tovuq go'shti yaxshi pishgandi, menga qattiqlik qilmadi. Asosiy taomlari menga yoqdi. Tuzlari yoqdi, tuzlari yaxshi edi. Faqatgina o'sha tovuq pishirayotganlarida boy aytib o'tganimdek, urubroq sal yuqoroq pishirganda yana ham shirin chiqardi, deb o'ylayman. Asosiy taomni ham tatib ko'rmadim. Keling, Hilola. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Olinglar qizlar. Muzikini yapıp gelmediniz. Olsun mu? Oşkunada işlerim burası kubutte. Şu haycıoğlanı şu kutsiz diye, hiç ona evet. Sağol birmesem diye. Şuna kubut. Şirinlik namı? Şirinlik namı, kiviyeli şirinlik. Kiviyeli şirinlik. Kızla alıyla yakınlı iştahı. Sizge bizi ruhsat gözlerim var mı? Hap, yakınlı iştahı. Aslıgem, kemçiliği basa, huzur. Kemçiliği basa, şu balı pasrağı koyamız bu oldu. Hıcaolat bu mu huzur sorar? Xo'p, Niginaxon. Bildiring, frizi go'zalim. Qalay bo'ldi? Menga aniq sarimsoq piyozni ta'mi kelgandek bo'ldi. Sarimsoq piyoz nima qotgan ekan desertimiz ichida? Jarayonlarida ketib qolgan, men bilmayman, yuvilmagan idishda to'g'rab qo'yganlarmi yoki taxtakachlarda ko'pincha ta'm hidi qilib. Xo'p. Men rus yomon ko'raman unaqa hidlarni. Qo'shilaman fikringizga, aha. O'xshanisi va qattiqlik qilgandek bo'ldi. Bizga yetdimi? Voy dot. Qizlar, albatta har doim aytganimda azizlar ishtirokchilarning fikri muhimroq, lekin men ham bu shirinlikda kamchilik ko'rdim. Shuning uchun men roziman fikringlarni kameraga yolg'iz qolganda aytishingizga. Shirinligimni ham yeb ko'rmadim. Bahoni qizlar berishadi. Desertda biskvit sal quruqroq,
kremleri sal birbiriga uyg'unlashmagan, boshqa narsalar yaxshi, ko'rinishlari yaxshi. Biskvitni sal quruqroq. Desert etaman. Xafa bo'lmang, Xilola. Shu sal ko'p ishob qo'yganlar yoki propitka qilmaganlar biskvitni yumshatish uchun. Shuni hisobiga biskvit qattiq bo'lib qolgan. Biskvitni o'rtadan bo'layotganlardami yoki kiwidami? Piyoz ishlatgan pichoqda menimcha kesib o'rganlar sal mazasi sezildi. Shuning uchun desert yeyotganda piyozning mazasi sezildi. Desertlarida sarimsoq piyozni hidi ta'mi sezildi va biskvitlari qattiqroq edi. Desertlari ko'rinishlari chiroyli, faqat sal kremlari qotmagan. Bunaqa vaziyat bo'lib turadi, chunki o'zimga ham yaxshi qotmadi. Keyin qo'shadigan qo'shimchasini qo'shib qotirdik o'sha kuni ham. Bunaqasi bo'lib turadi. Biskvitlari ham cho'kib qolgan. Lekin mazasi yaxshi yesa bo'ladi. Agar uyda bo'lsak, baribir yeymiz shunaqa pishirib qo'ysak. Azizlar, men bugungi ko'rsatuvni o'z nihoyasiga yetkazaman. Sababi finalga bir kun qolgan sari hayajonim yana ham oshib ketyapti. Hozircha sizlar bilan xayrlashamiz va ertaga biz Shirin opamni uylarida mehmonda final o'tkazamiz. Ertaga qizlarning uyimda mehmondorchilikka kutaman. Chiroyli qilib kutib olishga harakat qilaman. Hayajonlarim to'rsin etaman, yo'q. Chunki o'yin, hayotdagi o'yin emas. Hammamiz pasantamiz o'zimiz uchun, oilamiz uchun. Menga juda ham qiziq bo'yapti hafta davomida. Bu taom mumkin, bu taom mumkin emas. Oldindan keyin meva yemayin deb mana shunaqa bir tushkunlikka tushirdilar. Ertaga ko'ramiz bu taomlarni qoylatar ekanlar. 10 balli baholi sistemasida mavliga 7 ball qo'yaman. Sababi, birinchisi salatda go'shti qattiqroq, asosiy taomda tovug'i qattiqroq, shirinlikda kamchilik. Shu bir-biriga biskvit bilan krem uyg'unlashmagani va krem biskvitni sal quruqroq bo'lib qolgani. Hamda biskvitni sal quruqroq bo'lib qolgani uchun 3 ball ayirib 7 ball qo'ydim. Bugungi mehmondorchilik uchun ularga kattakon rahmat. Biz uchun shunchalik harakat qildilar. Kattakon rahmat. 10 balli baholash sistemasida 9 ball qo'yaman. Sabab asosiy taom uchun emas, desert uchun 1 ball ayirib 9 ball qo'ydim. Mehmondorchilik uchun sizga rahmat Xilola, qo'llaringiz sarf ko'rmasin. 10 ballik baholash sistemasida 8 ball qo'yaman. Kamchiliklari bordi ozgina. Sabablari salatida smetanasi ko'p bo'lib ketgan va desertida sarimsoq piyoz ta'mi bor edi. Bugungi mehmondorchilik yaxshi o'tdi. Shuncha mehnat qildilar. Qo'llari dard ko'rmasinlar. 10 ballik baholash sistemasida 7 ball qo'yaman. Sabab desertlarni biskvit cho'kib qolgan. Va kremi suyulib ketgan. Asosiy taomda tovuq go'shti o'zi yumshoq, lekin shunday ham yumshoq pishmagan, urib pishirganlarda yana ham yumshoqroq chiqardi. Sal qattiqroq bo'lib qolgan. Shu uchun 7 ball qo'ydim. Shuning uchun 3 ball ayirib 7 ball qo'ydim. Mehmondorchilik yaxshi o'tdi. Bugun har kungidan ham yaqinroq bo'lib qoldik qizlar bilan. Ko'rsatuv menga yoqdi. O'zimga 10 baho berishda vijdona 8 ball berardi. Birozgina kamchiliklarim bo'ldi. Hozircha esa sog' va salomat bo'lishga har doimgidek majbursiz o'zingizni ehtiyot qilinglar. Xayr. Salomat bo'linglar. Bugungi kunim juda ham zo'r o'tdi. Xursandman bugungi kunimdan. Hammasi zo'r bo'ldi. Kadrotida qo'llab turgan birinchi o'rinda onajon. Birinchi o'rinda onajonimga rahmat. Syomkalarda qatnashishim uchun onajonim yordam berdilar. Onajon rahmat sizga. Farzandlarimga qarab turganingiz uchun. Xo'jayinimlarga ham rahmat. Alloh pazanda jamoasiga ham katta rahmat. Qo'llaganingiz uchun men eng yaxshi sinfim, qadrdonim. Aysulu sinfimga katta rahmat. Hamma ishlaridan kelib menga yordam bergani uchun juda ham xursandman, rahmat. Sog' bo'lsin hamma.